Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan spirtlar mavzusida gaplashamiz. Spirtlar tarkibida gidroksid guruhi tutgan organik moddalar bo'ladi. Spirtlarni bir qancha turlari bor va bu bo'linishlarni hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Eng birinchi bo'linish gidroksid guruh soniga ko'ra 1 atomli spirt, 2 atomli va ko'p atomli spirtlarga bo'linadi. Bir atomli spirtda demak gidroksid guruhidan faqat bir dona bo'ladi. 2 atomli spirtga misol uchun nomini olishimiz mumkin. Hozir nomlarini hammasini aytib chiqamiz. Ko'p atomli spirtga masalan tarkibida 3ta yoki undan ko'proq gidroksid guruhi saqlangan bo'lishi mumkin. Aytaylik, mana bunda modda. Xo'p, mana bu yerda bir atomli spirtimiz berildi. Bu moddaning nomini metanol deb ataymiz. Metanol yoki bo'lmasa metil spirti tarkibida bitta gidroksid guruhi bor. Xo'p, 2 atomli mana quyida ko'rib turgan moddamiz, spirtimiz bu etilen glikol. Glikol degan so'z, demak, 2 atomli spirtlarning hammasi uchun xos. Xo'p, demak bu yerda etilen glikol bo'ldi yoki bo'lmasam ikkinchi nomi etandiol 1-2 deyishimiz ham mumkin. Va bu 2 atomli spirtlar ko'p atomli spirtlarga qo'shib o'tganimizda bu to'g'risida yana to'xtalamiz. Ko'p atomli spirtlarga mana 3ta gidroksid guruh kelgan modda misol bo'ladi. Glitserin misol bo'ladi. Xo'p, demak bu birinchi bo'linish bo'ldi. Ikkinchi bo'linishimiz tarkibiga ko'ra to'yingan yoki to'yinmagan bo'lishi mumkin. To'yingan bo'lsa demak alkanol deb aytamiz. To'ymagan bo'lsa tarkibida qo'shboq saqlaydi. Alkenol deb umumiy nom berilgan. Xo'p, misol uchun to'yingan bo'lsa hamma bog'lari tarkibida qo'shboq bo'lmasa, mana bunda ko'rinishda moddani yozsak, bu moddani etil spirt deyishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam etanol deb nomlasak ham bo'ladi. Etanol. To'yinmagan spirtga misol olishimiz uchun, masalan, to'yinmagan radikallarni eslab olish kerak. To'yinmagan radikalimiz masalan vinil, ha? Mana bunda ko'rinishda vinil radikali deymiz. Shunga o'xash guruhni ulasak, vinil spirti hosil bo'lar ekan. Vinil spirti yoki bo'lmasam buni etanol desak ham bo'ladi. Etanol. Endi etanol degan nom juda ham ko'p qo'llanilmaydi, lekin vinil spirti adabiyotlarda uchraydi. Xo'p, keyingi 3-chi bo'linishimiz o'xash guruh bog'langan uglerodga ko'ra birlamchi, ikkilamchi yoki uchlamchi bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, misol bilan ko'ramiz. Demak, birlamchi spirtimizga masalan etilik mana CH3, CH2, OH. Xo'p, bu yerda demak, o'xash guruhimiz bog'lanyapti mana CH2 ga, to'g'rimi? Bu uglerodimiz keyin yana bittaga bog'langan. Shuning uchun bu birlamchi holatda turibdi. Shuning uchun biz buni birlamchi spirt deb atadik. Moddamiz etanol moddasi. Xo'p, ikkilamchi spirtga misol. Xo'p, o'xashimiz mana bunga ulangan bo'lsin. Xo'p, o'xash guruh ulanayotgan uglerodimiz ikkita qo'shni uglerodga bog'langan. Shuning uchun ham uni ikkilamchi spirt deb atadik. Moddani nomiga kelsak, bu izopropil spirti yoki bo'lmasam propanol 2 deb nomlaymiz. Uchlamchi spirtimizga bitta misol olsak, masalan CH3, xo'p, CH3, CH3. O'xashimiz mana bu o'rtadagi uglerodga bog'lanmoqda. Ko'rib turibmizki, demak, o'rtadagi uglerod 3ta qo'shni uglerodga bog'langan, shuning uchun ham buni uchlamchi spirt deb atadik. Xo'p, biz bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz bir atomli to'yingan spirtlar to'g'risida bo'ladi. Xo'p, bir atomli deganda demak o'xash guruh bitta bo'lishi kerak, to'yingan deganda demak tarkibida faqatgina oddiy bog'lar bo'ladi, qo'shboq bo'lmaydi. O'shanda umumiy formulamiz radikal gidroksid guruh yoki bo'lmasam CnH2O, demak CnH2n H2O ko'rinishda bo'ladi. Ko'pincha mana bu formulani biz misol masalalarda ishlatamiz, yaxshilab eslab qolamiz. O'shanda mana bu qismimiz 14n,
Botdagi suv qismimiz demak 18 bo'ladi. Massa jihatdan topganimizda biz mana shu formulani ishlatar ekanmiz. Hop, gamalogik qatori. Demak, birinchi vakili CH3, demak radikalda CH3 kelyapti, OH guruhiga bog'langan. Nomi ham ratsional nomenklatura bo'yicha radikal nomlari bizda ma'lum. Spirt so'zi qo'shib ketilaveradi. Metil spirti. Keyingisi mana CH3, CH2, bu demak bu etil radikali, OH guruhi qo'shilganida demak etil spirti. Keyingisi mana mana 3ta uglerod. Demak uglerodimiz, ya'ni OH guruhi ulangan uglerodimiz birlamchi holatda turibdi. Demak propil spirti, ikkilamchi uglerodga bog'langan holatda bu izopropil spirti deb ataladi. Xo'p, demak bu ratsional nomenklatura bo'ldi. Sistematik nomenklaturada spirtlar, demak, nomlariga alkallardagi an qo'shimchasini o'rniga ol qo'shimchasini qo'shamiz. Masalan, hozir bitta uglerod bo'lsa bu metan bo'lardi, lekin biz endi buni spirtda ekanligini bildirish uchun metanol degan so'zni ishlatar ekanmiz. Metanol. Demak, qo'shimchasi ol. Etil spirtiga keladigan bo'lsak, bu etanol bo'ladi. Uchta bo'lsa propanol. Propanol. Endi shu joyga kelganda propanolni birinchi uglerodda turgan OH holati bor, ikkinchi uglerodda turgan OH holati bor. Ratsional nomenklaturada gidroksid guruhni nomi holati ko'rsatilmayotgan edi. Shunchaki radikalga spirt so'zi qo'shilayotgandi, a sistematikda OH guruhni holatini ko'rsatishimiz kerak. Bu yerda raqam qo'yiladi. Raqam qo'yiladi OH guruh yaqin tarafdan. 1, 2, 3. O'shanda propanol, demak, OH guruhni oxirgi holatini aytib qo'yamiz, chiziqcha qo'yamiz 1. Endi bu holatimizda mana bu yerda raqamlaganimizda 1-chi uglerod, 2-chi uglerod, 3-chi uglerod. Demak, 3 uglerod bo'lganligi uchun bu propanol bo'lavoradi. Faqat bu yerda OH guruhi 2-chida turganligi uchun, demak, propanol chiziqcha 2 degan nom yuzaga keladi. Xo'p, C to'rlikni, ya'ni uglerod 4 ta bo'lgan spirtlarni hozir yozib ko'ramiz. Xo'p, mana C4H9OH man moddalarga mos keladigan formulalarni yozib oldim. Endi shu strukturalarni ratsional va sistematik nomenklatura bo'yicha nomlasak. Xo'p, birinchisi, demak, bu yerda 4 ta uglerod, hech qanaqa tarmoq yo'q, to'g'rimi? Demak, bu radikalning nomini butil deymiz. Demak, butilga OH qo'shilganligi uchun butil spirti. Butil spirti. Agar sistematikda nomlasak, demak, OH guruhi yaqin tarafdan raqam qo'yiladi, mana bu yerdan. O'ng tarafdan raqam qo'ydik, o'shanda butanol chiziqcha 1. Butanol chiziqcha 1. Xo'p, bu birinchi moddamiz bo'ldi. Ikkinchi moddamiz. Mana bu OH guruhi yo'q deb tasavvur qiladigan bo'lsak, demak, bu izobutil spirt, izobutil radikali. Faqat izobutilni, demak, qanaqa holati birlamchisi. Demak, birlamchi izobutil spirti deymiz buni. Birlamchi izobutil spirti. Yoki bo'lmasam raqamli degan bo'lsak, 1, 2, 3. Demak, bu propil asosiy zanjirimizda 3 uglerod bo'ladi, ya'ni propanol deb tugash kerak. Moddaga nom beradigan bo'lsak, 2 metil propanol chiziqcha qo'yamiz 1. Ya'ni birinchi uglerodda OH turibdi. Xo'p, keyingi moddamiz. Mana mana bitta 4 ta uglerod, faqat OH ikkinchisi gullanyapti. Demak, bu ikkilamchi butil bo'ladi. Ikkilamchi izobutil spirti. Demak, ratsional nomenklatura bo'yicha asistematik deb aytadigan bo'lsak, 1 2 3 4 raqam qo'yganimizda ikkinchi uglerodda OH turibdi. O'shanda butanol chiziqcha 2 bo'ldi. Xo'p, 4-chi moddamiz. Demak, bu yerda radikalga aytadigan bo'lsak, bu uchlamchi izobutil bo'ladi. Uchlamchi izobutil spirti.
moddani sistematik deydigan bo'lsak, chap taraf bilan o'ng taraf ikkalasi bir xil holatda turibdi o'xash uchun, shuning uchun chap tarafdan qo'yverdik. Xo'p, nomini aytadigan bo'lsak, 2 metil. 2 metil 3 ta asosiy zanjirni urib bo'lganligi uchun propanol bo'ldi endi bu. Propanol chiziqcha qo'yamiz, nechinchida turibdi o'xash? 2-chida propanol 2. Demak, mana hozir STOR-H9 OH-ga mos keladigan formulalarni yozish jarayonida bularni izomeriyasini ham ko'rib ketgandek bo'ldik. Ya'ni spirtlarda, demak, zanjir izomeriya, ya'ni uglerod zanjiri izomeriyasi va OH guruhni holat izomeriyalari kuzatilyapti. To'g'rimi? OH guruhi joy o'zgarganda ham yangi moddalar hosil bo'lyapti va bular sinflar aro izomerlar ham hosil qiladi. Demak, zanjir, holat va sinflar aro. Sinflar aro izomeriyani oddiy efirlar bilan hosil qiladi. Oddiy efirlar mavzusi sal keyinroq o'tiladi. Demak, hozir spirtlarni yaxshilab tushunsak bo'ldi. Hozir vazifa o'zingizlarga, demak, videoni pauzaga qo'yasizlar, keyin C5, hop, H11 OHni izomerlarini yozing. Hop, C5 H11 OH, ya'ni pentanolli izomerlarni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi moddamiz pentanol 1, ikkinchisi pentanol 2, uchinchisi pentanol 3. Asosiy zanjirni qisqartiramiz. 4 uglerod bo'ladi. Bittasini radikalga oldik. Demak, metil radikal bo'ldi. Demak, OH'ni birinchi uglerodga qo'yadigan bo'lsak, demak, raqamlash chap tarafdan bo'ldi. OH guruhi yaqin tarafdan 2 metil butanol 1, OH'ni ikkinchi uglerodga o'tkazdik. 2 metil butanol 2 bo'ldi. Endi OH'ni mana 3-uchinchi uglerodga o'tkazdik. Endi bu yerda 3-uchinchi desak sal noto'g'ri bo'ladi. Raqamlash nima bo'ladi endi? OH guruhi yaqin tarafdan. Bu yerda o'ng tarafdan OH guruhi yaqin bo'lganligi uchun raqamni o'ng tarafdan qo'ydik. O'shanda 2 da OH turibdi, 3 da metil. 3 metil butanol 2 bo'ldi. Xo'p, 7-chi moddamiz. Demak, OH'ni eng chetdagisiga qo'ydik. Raqamlash shu tarafdan bo'ldi. Demak, 3 metil butanol 1 va bizada 4 tali uglerodtan zanjirdan izomerlar hammasi tugadi. Biz zanjirni yana bittaga qisqartirdik, radikalni 2 ta qilib oldik. Natijada 2-2 dimetil propanol 1 hosil bo'ldi. Jami izomerlar soni 8 ta chiqdi. Xo'p, o'zingizlar uyda C6, demak H13 OH izomerlarini yozishga harakat qilib ko'ringlar.